Bir kuni ustozning yoniga bir yigit keldi va o'zimni hech narsaga yaramaydigan bir chaqaga qimmat odamdek his qilyapman. Yashagim ham kelmay qoldi. Meni ham muomatsiz ofsar dedi iltimos ustoz, menga yordam bering dedi. Ustoz yigitga bir nigoh tashladi va shoshib javob berdi. Kechir, hozir juda ham bandman. Senga yordam bera olmayman, juda muhim ishim bor. Keyin u biroz o'ylab gapida davom etdi. Lekin menga yordam bersang, men ham senga yordam beraman dedi. Jonim bilan ustoz dedi yigit, ichida yana o'zini kamsitishayotganini o'ylab. Yaxshi dedi ustoz va chap jimjilog'idagi qizil toshli uzugini yechib oldi. Otga mingilda bozorga bor. Qarzimni berishim uchun mana shu uzukni sotishim kerak. Uni qimmatga sotishga harakat qil va aslo tilla tangadan arzoniga sotma. Bo'l. Tezroq jo'nagin dedi. Yigit uzukni oldi va otga minib bozorga jo'nadi. Bozorga kelgach u uzukni savdogarlarga ko'rsata boshladi. Lekin ular tilla tanga haqida eshitishlari bilan uzukka qaramay ham qo'yishdi. Kimdir uning usidan kuldi. Kimdir esa yuzini burib ketdi va faqat bir qariya savdogargina unga bu uzuk uchun tilla tanga o'ta qimmat narx ekanligini, uzuk uchun mis tanga juda oshib ketsa kumush tanga berishlari mumkinligini aytdi. Qariyaning so'zlarini eshitgan yigitning kayfiyati tushib ketdi. Ustoz unga uzukni faqat tilla tangaga sotish kerakligini aytgandi. Butun bozorni aylanib, yuzlab savdogarlarga uzukni taklif qilib sotolmagan yigit ortiga qaytdi. U ustoz oldida boshini egdi. Ustoz, topshirig'ingizni bajara olmadim dedi u g'amginlik bilan. Men uzukni kumush tangaga sotishim mumkin edi, lekin siz faqat tilla tangaga sotishim kerakligini aytdingiz. Uzukning narxi siz aytganchalik emas ekan. Hozir juddayam muhim so'zni aytding o'g'lim dedi ustoz. Uzukni sotishdan oldin uning asl bahosini aniqlab olish kerak edi. Uning asl bahosini esa zargar biladi. Zargarning oldiga bor va undan uzukning narxini so'ra. Lekin u qanday narx aytmasin, uzukni sotmasdan yonimga qaytib kel. Yigit yana otga mindi va zargarning oldiga yo'l oldi. Zargar uzukni uzoq sinchiklab tekshirdi, so'ng tarozida tortib ko'rdi va yigitga yuzlandi. Ustozga aytib qo'y. Hozir bu uzuk uchun 58 tilla tanga berishi mumkin, lekin vaqt bersa uni 70 tilla tangaga sotib olaman. 70 tillaga yigit xursand bo'lib ketdi va zargarga minnatdorchilik bildirib ortiga qaytdi. Yonimga o'tir dedi ustoz yigitning xursandlik bilan aytgan gaplardan so'ng. Gapimga quloq sol o'g'lim. Sen mana shu uzuksan. Qimmatbaho va takrorlanmas. Sening asl bahoingni faqatgina haqiqiy mutaxassis bera oladi. Shunday ekan, bozorda duch kelgan kishidan o'z narxingni so'rab yurma. E'tiboringiz uchun rahmat. Xulosa esa o'zimizdan azizlar.